Kecha uyingga kelgandim, dadang itini qo'yyapti. Itini mana shunaqangi kattalik, shunaqa dalagacha qo'yapti. Dala qop qorong'i edi. Ishlarim tugamadi. Dala qop qorong'i, shunaqa qo'rqib ketdim. Oxirigacha yugurdim. Rani, Rani. Ha, tinchlik? Safar, Nima? mana Safar bitta bor ekan. Tez. Nima? Mahallaga begona bola kelibdi. Yo'q, kim ekan u pahlavon? Qani jur'at qilganini qara. Kamaz men o'li. 20 kun tuzataman, bir kun haydayman. Benzin ham kelmayapti. Ergash, keyin tuzatasan, ketdi. Ha, qayga? Mahallaga begona bola kelibdi. Ye onangni ham girdi, chilankalab qo'yaman. O shilanki yumshoqda kulchova. Eka borgandan kim solishadi? Mana buni solishadi. 10 yilda bir dorda polvonlik qiladi-yu, Lochin polvon degan laqabi bor. Yo, oba, menga ko'p ishonavermanglar, men faqat qaynatilgan shishaga yotganman xolos. San solish bo'lmasa. Davlenamni shunday o'lchaymiz, ровно 180 70 bo'lsa, big'illatib ko'raman, kesin. Ha, bir gap bo'lar, kulichimiz bor hatya, yurdi. Qani? Yormoqchi edim, qani? Mana shu yerda tur. Mana shu yerda tur, o'z ko'zim bilan ko'r, mana shu yerda. Ertaga soat 11 tol tagida ko'rishamiz. Chiqaman, indinga chiqaman ertaga. Beli bilan kelib, belikni aylantiramasam. Yo'nami? Yanachi. Chiqaman. Put, put, keyin ko'rishamiz. Put. Qaytar oldini do'st. Tanidim qo'shima. Mana, mana, mana shu yerda. Rani, seni topdimmi? Toza hozir. Nima qilasan? Tosh bilan urasanmi? Yo, ism familiya yashagan yilini yozamizmi toshga? To'xtab tur. Oldin kim oldiga kelgan bilay. Kim oldiga keldi? Kim oldiga keldi? Parizoda onlayn keldi. Ye. Meni ammamni qizimi? Ustingga shag'al to'kib big'illataman. Mana. Oldini to'l to'qqa tanidi. B bo'lyapti. Qara, qara, Bga kiryapti. Yaxshi. Срочно qizimkiga sovchiligiga borib kelaylik. Ota-onang borsin. Ota-onam chet elda, hozir bormasak dadasi boshqa berib yuboradi, tezroq borishimiz kerak. Men nima qilaman endi? Dadam rolini o'ynab berasan. Ya jinnimisan, em bor. Qarzingni qachon berasan? Yaxshimisizlar, yaxshi keldinglarmi? Nima xizmat? Xullas, sovchilikka keluvdik qizi Shahnozaxonga. Endi otasini ko'rib qizini ol degan gap bor. O'shanga sizni bir ko'rib qo'yay deb keluvdim. Ko'rishib qo'yaylik endi. Vohidjon. Zohidjon. Keyin mahallada chempion bo'ldi o'sha bola, shu desangiz. Qani? Choyni ol. Dadangizni sansirab yubordingiz. Yo'q, sansiraman. Bu biz uyda shunaqa gaplashamizda, bu ol degani aslida. Oling degani. Ol. O'zing ham olib o'tir. G'alati eshitilarkan. Ha, sekin-sekin ko'nikib qolasan. O'zi родной ota bolamisizlar? O'xshamayapsizlar-da. Ya o'g'lim, bitta dada deb qo'ying. Yo'q, ota bolamiz u. Ha, ayt bitta dada degin, dada de. O'g'lim ham bu kishini. Dada demadi, ishonmayapti. Ayt dada. Ha, dedi. Yo, qattiq ayt, eshitilmadi. Eshitdingiz, dedi. To'xtaman, bitta syomka qilib olay. Shart emas, nima kerak shu endi? Og'inganda ko'rib turaman. Ayt. Ayt. Dada. Labbay o'g'lim. Ishondingizmi endi? Endi shu. Shunaqa gaplardi endi. Bu yerda tashqariga chiqaylik, gap bor senda. Nimaga? Chiqqin. Hozir biz shunday maslahat qilib olaylik. Nima deysan? Nima dada degani sinfdoshlar gruppasida tashadi. Nima bo'lib tursan? Yo'q, o'zingni tutma. Nima qilasan, Roma? Tinchlikmi? Ha, bo'ldi, o'chirib yubordim. Xullas, to'yda xarajatlarini, to'ydan keyingi xarajatlarni ham o'zim ko'taraman. Muhimi qizim baxtli bo'lsa bo'ldi. Hattoki kelajakda tug'iladigan nevaramni pampersgacha olib qo'yganman. Ana shu sir bo'lmasa qaysi pampers? Lalaku. 5 dona. Dedingiz bor odam ekansiz. Lalaku so'nggi texnologiyalar bo'yicha ishlab chiqariladi-da. Yumshoq, bolaga botmaydi. Tagi ham quruq yuradida. Gap yo'q. Mayli, Mayli, yaxshi, mayli, hop. Ay, oyog'im bosib olding. Yana sansirayapsiz. Otam sansirash menga g'alati eshitilyapti. Yo, aytdimmi, bizda sansirasa sizlasa hisoblanadi. Bo'pti, bor. Uyga kiravering. Taksi chaqirgan ekansizlar? Qattasiz? Belgilangan joydami? Dedingchi. Deydik. Signalingizni choling deyapman. Odam ko'rmagansan, haydang. Ukalar deymi sizlarni, nima hayronmanu. Oting nima? Adibayor. Aytmay qo'y. Adibayor. Ketdi qana. Sanikichi? Maniki Mavluda. Mavluda? O'zi xotinlarni ismi erkaklar qo'yilyaptimi o'sha? Mavluda emas, amaki Maluda. V yo'q. Ha, erkak ayolni bitta V hal qilib yuboryaptimi shunda? Ey, kallangni ol, ey, anu. Ey, Ahmad yormada oting nima? Kaskadyor, ey, kallangni ol, ko'rinmayapti bashavul. O'rtog'imni urmang, amaki. Cho'shini yashirib o'tirsin-da. Bakovni ko'rmayapman. Kallasini urib uchirib yuboraman o'zi, aytib qo'y o'rtog'ingga. Kecha menga telefon qilding-ku, kasalman deb aldan bilasan. Asan aldovdim, men restoranga ketgandim o'sha payt. Voy, iflos. Gapiramiz, muhokama qilmaymiz. Kecha sumka oldim, bu tikdan 100 dollarga oldim dedimi? O'shani bozordan oldim. Voy aldoqchi! Gapiramiz, muhokama qilmaymiz. Qara, rasvo o'yin bu, ey. O'ynagan narsa topolmayotgan bo'lsalaring, men topib beraman, ha. Ilon o'ynab o'tirishma. Bo'pti, ovalaman, bo'pti. Uka, qara, bu ish bo'lmasa uni magazindan bitta taglik yopib chiqqin. Qanaqasidan amaki? Ha, bilmasam endi bitta yaxshisidan bering-da, o'zlari biladi. Hop. Qanaqasidan olding? Eng yaxshisidan beringlar desam, lalaku berishdi. Yumshoq ekan, bolaga botmaydi, maza qilib uxlaydi işte amaki. Ha, yaxshi bo'lsa bo'pti-da, ketdik-da bo'lmasa. Abi so'raganda yo'q, bolalar, bir hunar-punarlaring bormi sizlarni? Men bitbokschiman, amaki. Ha, tuppa-tuzuk bokschi ekansan uka. Bu bitboks boshqa narsa, xohlasangiz ko'rsatib beraman. Qani ko'rsatchi bitta. Ismingiz nima edi? Ahmad. Ahmad. Ahmad taksi. Ve uka sansirama, kallangni uchirib yuboraman. Sen nima qilasan? Men break danschiman. Ha, birakligingni ko'rdim, dansi nima u? Ko'rsataymi amaki? Ko'rsatchi. O'yinlarni o'ynamagin uka. Zamon bilan hamnamoz bo'lish kerak. Пьяный молодой парень когда Vooo, amaki yomon o'ynar ekansizmi? Yuring biz bilan Magicga. Yo'q. Ketgan u lalaku tashlab qo'yaylik uyga.